Sizlar ham e'tibor berasizlarmi mana shunaqa videolarga yo bitta men e'tibor beraman? Mana qizlarni oldiga borib turib, bo'lajak turmush o'rtog'ingiz qancha topish kerak desa, so'mdami, dollardami deydi. Shu menga qo'ysa, bitcoinda deyaveraman, opani miyasi yetmay qoladi uni yog'iga. Aytavering, opa, o'zimiz hisoblab olamiz. Ну, so'mda, допустим, 80 million topsa, undan 60 millionini men o'zimni xarajatlarim uchun ishlataman, o'zim chiroyli bo'lishim. 60 million. Men uyda bitta tipratikan boqamanda, ana shunga 20 million sarflasam, где-то Merilin Monroelarni уровень idaqa chiroyli bo'lib qoladi. Tushunyapsizlarmi? 60 million. O'g'il bola bo'lishi kerak 60 million bilan unaqa bo'lib turish uchun, to'g'risida. Qanaqa bola bo'lishi kerak desa, chiroyli, badavlat, kelishgan, aqlli, boy, o'ziga qaraydigan. Opa, u hammasi bitta odamda bo'lishi kerak. Siz 5 ta odamni xarakterini aytyapsiz, to'g'risi bu sizni turishingizga ham qiziq. 3 ta pastdagi videoda ham labiz ko'rinib turibdi, qo'ysangiz, opa, ularni ruschasiga maza qilaman, bilasizlarmi? Bitta ikkita so'zlar yodlab oladi. Aytib turib, haligi уже окончания lar bir-biriga salto otishni boshlagan. Sekin o'zbekcha qaytib, o'zbekcha gaplashaveraylik, aka.